Hop, Farhat Rahimberdiyev, ustoz Jahongir Otajonov san'atdan ketib din yo'liga xizmatga o'tibdi. Fikringiz debdilar. O'zi Jahongir Otajonov aytib yurgan haligi fa fi fufalar bor-ku, ular san'at emas edi o'zi shundagan. U o'sha narsalarni tark qilganligi rostdan unga yaxshi ish bo'ldi. Rostdan nojoiz bir sharmandi tariqati deydi u. Tark qildi, alhamdulillah. U tariqatdan endi yuz o'girgani rost bo'lsin. Aynan Jahongirga to'g'ri bo'ldi, tashakkali. Lekin musiqa haqida, aynan simo haqida avval ham aytganman. Ya'ni qirin etgan narsani hammasini harom bu, mumkin emas, joiz emas devorish. Bu haqida ittifoq bor, devorish to'g'ri emas deydi ulamolar. Joiz jihatlari bor. Ba'zi o'rinlarga ulamolar buni ta'kidlagan. Dalillar bor. O'sha dalillarga suyanaroq uni joiz jihatlariga ulamolar ruxsat bergan. Lekin Jahongir Otajonov qilib yurgan ishlarini men joizini ko'rmaganman lekin. Na bir axloq odobga tegishli, na bir shariatda joiz deb ilinsa bo'ladigan narsasi yo'q edi. Tavba qilib yaxshi qildi, ya'ni fa fa fa'dan qutuldi Jahongir. Muborak bo'lsin.